Sultonim, nega turdingiz? Dam olishingiz kerak. Yaxshiman. Toza havoda nafas olmoqchiman. Sen xonangga qayt, Xurram, juda charchading. Sulaymon, yoningizda qolmoqchiman. Xurramim, oy yuzli mohim. Ey mening hayolim, haqiqatim. Suyukli yorimdan bo'lak hech kim yo'l topolmagan qalbim haqqi ont ichaman. Sen sevmaganingni men sevmayman. Jonimni senga fido aylamasam agar, bu jonim rohat ko'rmasin, g'amdan qutulmasin, boshimni balolardan ayirmasin. Ko'zlarim sen uchun yig'lamasa agar, ko'r bo'lsin, hech nimani ko'rmasin. Sendan boshqasiga umid bag'ishlasam agar, orzu umidlarim ro'yobga chiqmasin. Yomon hayollardan abadiy qutulmay, sen uchun yashamasam agar, borlig'im seniki bo'lmasa, bunday hayotni istamayman. Parchalanib daf bo'lsin. Agar qalbim dushmanlarimni desa, ularni niyatlariga qarshi bosh ko'tarsin. Chunki ko'nglimda seni orzu niyatlaringni bajarmoqdan boshqa tilak yo'qdir. Sensiz bir on hayot menga harom. Shuni bilki, sening taqdiringdan boshqasi meni qiziqtirmas. Bu dunyoda qancha go'zallar, qancha go'zallik bo'lsa, hammasi seni go'zalliging soyasida qolib ketsin. Sening porloq ko'zlaring ularni ado qilsin. Podshoh borki, amir borki, sening quling, sening miskining bo'lsin.